Ассаламу алейкум, МТВ канал Нин Кадардуан Мухлислар. Эфирда Шерчой Дастура. Ассаламу алейкум, азиз мухлислар. Сизлар билан дидорлашиб турганимиздан жудаям хурсанмиз. Албатта Шерчой курсатувида барча-барчангизга аъло кайфият ёр бўлишини тилаб қоламиз. Студияда ҳамкасбим Дилнияз Ғаффоров ва Лазиза ханым Назимханова. Азизлар, биламиз, фарзанд бу бизнинг кўзгудаги аксимиздир. Шундай экан, айнан Шерчой Дастурнинг бугунги сонини болажонларимизнинг тарбияси, уларнинг бўш вақтларини унимли ва самарали ўтказиш ва албатта, ўтиш даврида уларда рўй берадиган ўзгаришлар ҳақида суҳбатлашишга қарор қилдик ва бунинг учун дастуримизга махсус меҳмонларимизни таклиф этишга муваффақ бўлдик. Азиз мухлислар, хурматли телетомошабилар, МТВ-да Шерчой дастура. Бизнинг дастурмизнинг илк меҳмонлари Тожибой Шукуров бошчилигидаги Шукуровлар оиласи. Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалом, хушвақт бўлинг. Яхши Капурлар оиласи дима дейсиз. Мен ҳаммадага салом демоқчиман. Баҳорий кайфият, баҳорий али дима деди. Саломларимиз етгизди, ичимизда кўп гапларимиз бор. Қалбимиз ҳалиги бутун вужудимиз сизларда. Hamisha sabrli. Avvalambor barchaga salom sizlarga ham. Ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Mana shunaqa bir chiroyli bayramona kayfiyatda. Bilasizmi, ijod qaynidiyon, nima deydi? Havo burvoti, shuncha kayfiyat ham shunga yarasha. Men ikkita farzandim olib kelganim. Biri xorijdan bo'lsa, o'zimizni milliy. Aha. Shuning uchun. Endi o'rtadigan o'zingiz bilasizlar. Zamonaviy hamda milliy yo'nalishdagi cholg'u asboblaridan, ya'ni ajoyib uyg'unlashuvdan bahramand bo'lish imkoniyatiga egasiz. Dasturimizga xush ko'rdik deymiz. Juda ham xursand bo'ldik. O'zimizni ijod bo'yicha endi yoshimizga qarab hozir ijod qilib ketyapmiz. Ijodda mana farzandlarim, davomchilarim boriga xursandman juda ham. Eng muhimi endi shuni hali maqtanish sifatida desak ham bo'ladi. Faxrlanish, faxrlanish. Keling, faxrlanish. Eshitib o'zingizga baho berasizlar. Oldin endi bu ayollarni hurmat qilamiz, to'g'rimi? Albatta, albatta. Shuning uchun men birinchi mening qizim Gulranodan eshitib ko'rsangizda, o'zingizga bahosini chiqarsangiz, bar milliy so'z boshqa. Ana undan keyin xorijdan ularni qoyil qilsangiz Marhamat Gulranod. Dutor sozlardan bahramand bo'lamiz. Bo'lish mumkin emas. Gulrano bugungi kunda talabasiz, adashmasam. Qayerda tahsil olyapsiz? O'zbekiston davlat konservatoriyasida 4-bosqichda tahsil olaman. Bitiruvchi kurs ekansiz, demak? Albatta. Tabiatdan xushchaqchaq qizga o'xshayapsiz. Nima uchun dutor chalayotgandim? Juda ham jiddiysiz. Chalg'imaslik uchunmi? Ichiga kirib ketaman dutor. Ekran qarshisidagi muxlislarimiz ham bizni endi ko'rishni boshlagan muxlislarimiz ham dutor tovushidan keyin menimcha kayfiyatlari ancha oshib ketdi. Chunki shunaqangi bir holatga
кирдикки, ҳозир ҳаттоки ўтирган ҷойлар шунақа экан, ширчой. Ўрсизми, бу ширчойимиз сир кўп. Ширчой ёрқин лаҳзаларга бой дейди-ку. Гулирама, дутор чилаётганингизда уни чиртиб қўйдингиз, яъни уриб қўйдингиз, тўғрими? Бу ҳам ўзига хос бир йўналишми ёки ҳар бир куйда мана шундай қўл ҳаракатлардан фойдаланиладими? Йўқ, ўзига хос бу йўналиш, бу куйёт қўштор, яъни икки тор деган маънони билдиради. Ҳозир ман сизга шу куй ижро этиб бердим. Чинарли. Пицката орқали ижро этилади. Энди бу пайтларда, имзан пайтларда бу чертма бўларди. Мен жуда ҳам қизиқаман. Авалги дастуримизда скрипкачи бир. Хулас қанақа соз келса, биринчи бўлиб Лайзаҳо қўлларига олиб чалиб кўрмасалар, кўнгиллар жойга тушмайди. Шунда шунақа демоқчилар. Биламан Лайзаҳо ҳозир узоқдан келмоқчи эдингиз, мен бирдан мақсадсиз. Вой. Дутарни чертаман деб, а бу ёққа қани? Бу пардали пардаси бўлади, тўғрими дутарда? Аёллага ўзи торсин этганда дутор ярашади. Ярашади. Ай, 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 таркан чиқарди. Яхши. Оштансига яхши. Хайра деб орада. Чолғани. Тор бармоқ ишлатилади, тўғрими? Мен мана фақат битта ишлади. Битта кичик бармоқ, жимжироқ. Жимжироқ. Мен буни ўзи сирлари кўп. Сирлари кўп. Лекин кеч ёшингиздан бошлаб ўрганганингиз? 6 ёшимдан. 6 ёшингиз. Ўхшашликди қаранг. 6 ёшингиздан гитара чалиб қўшиқ айтган бўлсангиз. Бугун кўрсатувимизнинг мавзуси айнан болалар тарбияси билан шуғолланиш ва уларни ўзлари қизиққан машғ'ulotларга йўналтиришга қаратилган. Бош вақтларда. Албатта, Тожбой ака, сиз уларни санъатга бўлган қизиқишларини болалик оллардан англагансиз, тушунгансиз ва тўғри йўналиш бергансиз. Йўқ, энди очиғини айтган яхши, мен ўзи аслида фарзандларимни ҳоламаган. San'atkor bo'lishligini xohlamagansiz. Negaki, san'atkor bo'lish juda qiyin-da. Bir narsaga amal qilardimki, o'zingiz qanaqa san'atkor bo'lishingizdan qat'iy nazar, farzand unaqa bo'lmasligi mumkin deb bilardim. Keyin hali eshitib ko'ring deganda, shuni eshitib ko'rganimdan keyin hali xulosam, o'zimning fikrim o'zgardi. Keyin bilsam, demak, hali polvonni farzandi polvon bo'lmaydi, uni nabirasi polvon bo'ladi deganda shu buvisidan qarab kelsam nabira bo'lgan o'shancha shunaqa bo'ldi deb o'ylab keyin man undan keyin yondoshdim bu narsaga. Keyin qarshilik bildirmadingiz, rozi bo'lib, chin dildan qo'llab-quvvatlab. Yo, lekin bizani hali o'zimni qizimni boshqalarga man qarshi bo'lganman san'atkor bo'lishda ham. Endi buni masalan muzikani tushunsa yo'qmas. Masalan, o'zini bo'lajak turmush o'rtog'ini ham tushunadi. Mana masalan Izzat ham katta bo'lgandan keyin baribir xudo xolisa o'ylantirganimizdan keyin uni ham masalan ayoli tushunadigan ayolni olmasangiz bu narsada o'zingiz yaxshi bilasiz juda ham juda ham birinchi o'rinda oila baribir ijodkorni qo'llab-quvvatlash kerak har tomonlama to'ppa-to'g'ri uy tinch bo'lmasa gitara chaligisi ham kelmaydi qo'shiq aytgisi ham kelmaydi ilhomim kelmayapti deydi-ku shuning uchun baribir endi farzandni nimaga qiziqishdan qat'iy nazar shuni agar inson sezsa, ota-ona sezsa, shunga yo'naltirgan yaxshi ekan. O'shanda yaxshi mutaxassis bo'lib chiqadi. Har sohada bir bu faqat san'at sohasida emas, umuman yoshligida shu nimaga qiziqdi? Sizning fikringizcha farzandlarning qobiliyatini vaqtida ota-onalar anglasa, bu maqsadga muvofiq bo'lardi. A sizni esa ikki karra omadingiz bor ekan, chunki san'atkorlar oilasida dunyoga keldingiz. Ayniqsa bolajonlarimizning sevimli chechasi bu bizning mehmonlarimizni Mehridaryo bu joylari, to'g'rimi? Chechani ko'rish uchun ko'plab bolajonlarimiz aynan teatrga borib spektakl tomosha qilishgan. To'ppa-to'g'ri. Endi u teatr o'zi boshqa narsa. Teatrda endi biz katta bo'ldik. Masalan, shu yerda hamma aniq faoliyatimiz, faoliyatlarimiz, o'zimiz san'at fanida yurganlarimiz hammasi shu teatrda boshlandi. Lekin teatr ko'p narsa bergandek, sahna nimaligini, bu yerda ustozlar bir omaddimi, yo'masam bir hayotni kulib boqqanimi, shunaqa bo'lib qolgan hayotimda. Men hali musiqa sohasida o'qib turib, o'tga kelib tushganimdan keyin men katta-katta aktyorlar bilan ishlaganman. Shu mana baxtim bo'lgan. Ana o'sha yerdan baxtimni topganman. Baxtimda mana farzandlarimni topdim. Albatta. Yonimda turibdi. Shu teatr. Lekin sizning baxtingiz bo'lgan farzandlaringiz aynan Izzatillar zamonaviy estradaga qiziqadilar, to'g'rimi? Aynan xorijiy yo'nalish bo'yicha. Nima uchun aynan bu yo'nalishni tanlagansiz? Men uyda har doim katta-katta ustoz san'atkorlarning qo'shiqlarini ham tinglab turaman. Chunki bu ham bir qanaqadir dars. Bilasizmi, faqat estrada bilan cheklanish menimcha sal noto'g'riroq bo'lsa kerak deb o'ylayman. Nabiralar ham bor. Multfilm tomosha qilishadimi? Spektakl bo'lmaydimi? Yo'q, bizda hamma ma'lumotlar bor mana. Qayd etilgan. Men Xudoga shukr qilaman. 3 ta nabiram bor. Xudo xolisa 4-tinchisi Arafasda.
Алло, кайфиятсызны тарк етмасын дея сұхбатымызны давам еттірамыз. Малыматларге қарагенда, хатта хонадоныңызды студия хам ташкел еткенсіз, дору ма? Біз барыны орғандық дүниаз білән. Енді фарзантлығы ансан босын деді. Торс, енді отаны фарзантты үші хамын арсаге таяр. Құлайлықлар. Құлайлықлар қаласыны яратып беріш, агер қолыдан кесі фарзантлығы яратып беріш керек. Ана ұшанды фарзант яқшы осады. Масалан, яқшы күтап оқыса фарзант барып яқшылыққа қарап кетеді, де? Чүнгі оқшап, яқшы созы нәрсаларыны алып бергеніңізден кейін, неме қызықшыны, оларға мұхтыны яратып бергеніңізден кейін, менімше, чыралы болса керек. Бітті нәрсе бар еді, алды мен шұнақ еді, қош өлені жазатын пайтымызды. Шу күнді күтердік. Оша сағатты жаздырып қойғанбыз студияны. Навбат күтердіңіз. Навбатты күтіп барып. У күні кәйфиятіңіз болады ма, жоқ па? Шұнысы бар. Ауазыңыз тайяр ма, яки жоқ? Шу жоқ. Мана шу нәрселе болады. У бәлкім кәсел пайтыңыз болады. А болады, онақа нәрсе жоқ. Бұл имкониеті бар. Қашан халасы түсіп жазады, қашан халасы, қашан кәйфияті болса, ана ошанда яндашады. Хатта ярым тунда дилнияз. Ярым кечасида ҳам фарқ йўқ. Овоз тайёр бўлиши мумкин. Кайфият шунақанги бир созланган бўлиб қолади. Ўша вақтда қидирасиз. Студия борми? Студия борми? Йўқ, узр, бугун. Ижодкорга кечқурун илҳом келади. Албатта. Лекин мен шуни тушиниб етдим, сездим, англадим. Ҳозир сизга илҳом келди, Иззат. Гитараны созлаяпсиз, созлаяпсиз. Ҳозир мана чап. Чап томонни эшитдик ҳозир. Қанотларим билан келдим дедингиз-ку. Чап томонни қанотингизни эшитдик, ана энди. Tomondagi qanotingizdan qani. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. I don't feel like picking up my phone. Leave a message at the tone. Yesterday I swear I'm not doing anything. I'm gonna kick my feet up and stare at the fair. Turn Terry on my head, on my bed. Nobody's gonna tell me I can. I've been loving all my girls just chilling and my snoggy. Let the empty whistle doggy teach me how to doggy. As in my castle, I'm not freaking man. No, yes, I said it, 'cause I can. No, today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. I don't feel like picking up my phone. Leave a message at the tone. Yesterday I swear I'm not doing anything, nothing at all. Бірге. I am Uzbek. Nothing at all. Браво. Thank you. Чай. Ой, менің ақыргесі жоқ деді. Гүн, шыр чай. Иззат, ингліз тіліде талафузыңыз жүдем ало дәрежеде. Алохида шұғыланғамысыз? Ха, алохида шұғыланып. Умумам, зәні ойламызды қама, дісамам әдәшмейма, көпчілі тілі яқшы орғанышкен, қамалігісі мәні қатта гүліапамам, жүдем яқшы ингліз тілі гәпірші біледілі. Өстеймасын дейміз, әлбәті, жүдем ұқтыдарлы, қабілетлі, фарзантларының ойы кеткізгенсіз, тәрбиелі мақтасыз, әлбәті, орнак арса арзиді. Яна, башқа фарзантлар бар. Қатты фарзантлар. Олар нөмелерге қызықшады. Енді қатты фарзантым спорт білен шоғылланады. Қайс тұры білен? Жүдді. Өзі яшылығыдан кішкені бәйттен шы тәківанду дейді, шүнге обар бергенімді. Шүндан кен кетіп, әлі версалары, әнақылары көп боларкенді. Жүдді. Хазыр мен енді кикбокс ақыры кейін, әлі ринглеге чықадыған. Енді яшы қатты боп қалды азыр. Бір-бір мәне сізатылы пасты студиясыда қама аспапла бізады тұрады деп ойды. Шынды әлі бекіті өз кіріп, чәліп тұрады. Дәрбейді. Шығазды, кен бізі кіріп қасы, кісекен қойып, чәліп кетәді. Мен бәмін, шын дейшілімен шоғылымаңыз. Мен спортшы мәмін, мен жәлмеймін. Машыққа еллері бар. Тоже бояки, озер гох болдик, икта қанотис, аҷо ман бир томонда дутор, бир томонда гитара. Ман озер столимизда безаб турган, аҷо бир яна асбоб дудук.
manimcha. Siz o'zi guvohi bo'lganmiz, ham qo'shiqchi, ham aktyor, ham yaxshigina sozandasiz. Haqiqatan ham bu duduk sozi. Arman millatiga xos bo'lgan duduk. Buni endi Ozarbayjonda ham bo'ladi. Ozarbayjonda ularda zingillagan tovush bo'ladi, sal zingillagan, lekin shunga o'xshagan bo'ladi ularda. Masalan, turklarda hammasida bu bizani quloqqa yoqadigan indiskini tortib, uni setorlari ham har bir hali millatda o'zini bir sozi bo'ladi-ku. Bizaniki masalan tambur dutorimiz juda ham insonlarni hali o'ziga tortadigan bo'lganda, ularni ham shu sozi juda ham annaqa bo'lgan. Endi men shunaqa tushunishim bo'yicha, bu soz o'tta necha yildir urush bo'lgandan shundan menimcha juda ham ta'sirlanib, mana shu soz topilganda bilaman. Lekin buni ovozi o'zgacha ovoz. Endi agar bunga qo'shiladigan masalan biron bir she'rlar bo'lsa, bu soz juda ham yangi. Ilhom ikkalasi agar Dilnyoz sizga ko'maklashadilar albatta. Bo'lmasam Dilnyoz siz menga jo'r bo'lsangiz yo men sizga jo'r bo'laman. Siz boshini boshlab bering. Siz boshini boshlab bering, biz bu yoqda davom etaramiz dedik-ku. Na bo'lg'ay. Na bo'lg'ay bir nafas men ham yanog'ing uzra hol bo'lsam. Labing yaprog'idan tomgan ki go'yo qatrabol bo'lsam. Butog'ingga qo'nib bulbul kabi xonish qilib tunlar o'pib g'unchangni ochmoqlikka tong chog'i shamol bo'lsam. Bo'yingni tarqatib olamni qilsam mastu mustag'riq o'zimning san'atimga so'ng o'zim hayratda lol bo'lsam sening birla qolib bu mastu lol olamda men yolg'iz o'zimni ham topolmay mayli oxir uvol bo'lsam Farin inson endi kim bilandir bir dardlashgandami yo'masan bir o'zingiz bilan o'zingiz qanaqadir insonda bo'ladi-ku shu. Ana o'shanda o'zingiz bilan dardlashadigan shu musiqasi bor. Mana shunaqa tushunaman, kayfiyat ko'taradigan. Juda ham yoqimli sado. Menimcha muxlislarimizga ham manzur bo'ldi. Bilasizmi Azizaxon, mana bunday musiqa asboblarining tovushini eshitgandan keyin hozir bunga bizani oshqozonimizdagi tovush ham jo'r bo'lyapti-da. Unday bo'lsa Dilnyoz, ayni daqiqalarda Gulirano va Tojvoy ekani oshxonamizga taklif etaman. Siz esa izzat bilan chiroyli musiqiy sadolar ila bizni kuzatib qo'yish imkoniyatiga egasiz. Qani, musiqa sadolari ostida ketdik kuzatib qo'yamiz. Qani, marhamat Ojoy aka. Hey, xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Aziz muxlislar, hurmatli teletomoshabinlar, guvohi bo'layotganingizdek, biz ayni daqiqalarda Tojivoy Shukurov hamda Gulirano bilan Shirchoy dasturining oshxonasidamiz. Tojivoy aka, nima tayyorlab berasiz bugun? Yengilroq ertalabki nonushtaga tayyorlanadigan. Hozir mana o'zingiz guvoh bo'lasizlar. Mana bu yerda ko'p narsamiz, ko'rasiz. Kartoshka, pomidor, tuxum. Tuxum. Bo'l. Men bo'lmasam qirg'ichdan o'tkazaman. Sizlar menga yordam bersangizlar bo'ldi. Albatta. Artib turasizlar. Demak, mana sizga qirg'ich, unga qadar esa Izzat va Dilnyoz. Biz sizlarga musiqa sadolari bilan, qolaversa qo'shiqlar bilan g'ayratingizga g'ayrat qo'shish uchun o'zimizni hissamizni qo'shamiz. Endi yordam beramiz-a? Ketdik. Sizga boshlab oldik. Mana Gulirano. Xafa bo'lish yo'q. Shamchiroqni ichida hech qanaqa jin yo'q. Ochildi xonadag xafa bo'lish yo'q. Hamma osmonda o'zicha yulduz bo'lgisi keladi. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Ashula aytishdan oson ish yo'q. Obbo'za ijrosi o'xshamasa xafa bo'lish yo'q. Nonushta tayyorlashdan oson ish yo'q. Qanaqa chiqishdan qat'iy nazar xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Ey, xafa bo'lish yo'q. Ertalabdan sizlarga ajoyib nonushta tayyorlamoqchimiz, lekin qanaqa chiqishdan qat'iy nazar xafa bo'lish yo'q. Ijodkor ahli birni taom tayyorlayotganda ko'pincha shu eshitib qolaman. Men ashulli etib qilishni yaxshi ko'raman. Bilmayman, hech shungalik qiziq ko'rmagan ekanman. Ashulli etib, nimaiki har doim ashulli etib turganingizdan keyin
Hech bo'lmasa oshxonada qo'shiq xirgoyi etmaslikni ma'qul ko'rasiz, lekin bugun aynan oshxonada qo'shiq xirgoyi qilishingizga to'g'ri keladi, Tojboy aka. Mana likopcha kerak bo'ladi. Qani? Shu likopchada. Endi voyda hazil huzil qilib aytib beraman. Bugun sen saz iken saz üstüge saz etken ikeldik Bugün sen Uzbekistan, Uzbekistan dur. Seni küylep şerefre etkeni geldi. Ayniqsa O'zbekistonimiz bor bo'lsin. Ana endi likopchaga likopcha almashamiz. Birinchi bo'lib bo'lmasam pomidorni solib olamiz. Ana soyamiz. Demaga, aha. Pomidordan boshladik. Baraka toping. Baribir ayollarimizni qo'li boshqachada. Albatta. Aralashtirib olamiz. Menimcha yog'imiz qizida Tojboy aka. Sosilgan bo'ladi. Masalliqni tovaga solish mumkin. Demak, hayajonli daqiqalar bizda esa musiqalar bilan. Qarang, musiqa bilan. Ana. Dahshat. Iforini qarang buni. Taomning muallifi o'z qo'llari bilan. O'rtasidan bo'lib yuborish yo'q. Tojboy aka, o'ta ehtiyotkorlik bilan. Mana tayyor bo'ldilar, Zohan. Taomimiz endi buni qo'yib taqsimlashga faqatgina shu vaqt qoldi. Mana tarelkalarni olib turaman. Tojboy aka, marhamat. Boshlab berishingiz mumkin. Katta odamga katta bo'lagi. Katta bo'lagi. O'shanchin ana. Boshlab beramiz. Tojboy aka lazzatli, mazali, totli nonushta uchun alohida minnatdorchilik bildiramiz. Qo'llaringiz dard ko'rmasin. Aziz muxlislar, hurmatli teletomoshabinlar, guvohi bo'lganingizdek, Tojboy Shukurov bizga juda ham lazzatli, mazali nonushtani hozirlab berdilar. Minnatdorchilik bildiramiz. Qo'llaringiz dard ko'rmasin deymiz, Gulirano. Bizning galdagi sahifamiz tomoqni ochib beradi, ya'ni ovoz pardalarini ochib berishga yordam beradi, to'g'rimi, Dilnoz? Albatta. Bu qaysi qo'shiq deb nomlanadi? 1 dan 3 gacha bo'lgan sonni tanlaysizlar. Ushbu sonlarning ostida tovush yashiringan bo'ladi. Unda Izzat bilan siz bir jamoa bo'lasiz, Gulirano bilan biz bir jamoa bo'lamiz. Tojboy aka, hakam bo'lamiz. Hakam Demak, 1 dan 3 gacha bo'lgan sonni tanlaymiz. 1 demak, bizda para pam pam tovushi yashiringan. Demak, barcha ijro etadigan qo'shiqlaringiz para pam pam tovushi ostida ijro etiladi. Biz topamiz. Nechchi? Bo'lmasam, ular 1 bo'lsa, biz 3 tanlaymiz. 3. Demak, 3 ta bizda lila lila degan tovush. Shartimiz tushunarli. Qizlarimizdan boshlaymiz. Ha. Param pam pam parararam. Na qildim ey yuzlari zebo aybim ne deb so'ramaslo param pam pam bizga qiyin emas Sevara Nazarxonga Sevara Nazarxon ijrosidagi yur muhabbat dastlabki notalardan topdik-a albatta endi biz lila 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 la Lila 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 la. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Hay, qo'shig'i. Hay. Maslahatlashing. Maslahatlashing jamoa bilan. Juda ham yaxshi tanish tarona. Xo'sh, xo'sh. Xo'sh, qaysi qo'shiq? Qaysi qo'shiq? Oxirgi. Qaysidan bitta oldingiz? Yo'q, adashdingiz, kuylab berish. Sokin tarona. Rashid Xalikov deb to'g'ri topishdi. O'sha sokin tarona. To'g'ri. Izzatilla birinchi ustozi qo'shiqlardan boshlabsiz-da. Albatta, albatta. Armonga aylanmay orzularim, hijronga belanmay tuyg'ularim, sevgidan sovmay qalbim, meni bu darddan qutqargan. Sizlar mana shunday darddan qutqardik, tan olish kerak, baribir ijrochisin to'g'ri topishdi. Endi mayli, qizlarimizni hurmat qilgan holda bir-bir deymiz. Bir-bir. Qani ketdik, davom ettiramiz. Sizlardan keyingi tarona. Boshladik. Para pararam para pararam pam natarinan natarinan Men topdim.
Сездим. Өзбекстан халық артисті Юлдуз Усманова. Шәкәрі кетам, шәкәрі, шәкәрі там, шәкәрі кетам, шәкәрі, шәкәрі там. Жамауымыздан ikinci тарана кеттік. Shuning uchun bular endi kuychalib berishib siz topishingiz kerak. Ana bo'lmasam. Bo'ldi gap yo'q. Harakat qilamiz. Ana bo'lamiz. Diqqat bilan tinglaymiz. Men topdim. Stop deng. Keltursa yuz balo. Inshallah bevafo menga. Keltursa yuz balo'ni o'sha bevafo menga. Kelsin agar yuzimni ursan balo menga. Endi bitta narsa bor. Men hakamligimni bajarishim kerak, to'g'rimi? Bular kuyini topishdi. Sozini topishdi. Lekin kim ijrosida etilganini topishmadi-ku. Aytganday, Izzatilla, Dunyoz, xo'sh, ishlabsiz. Dunyoz aka, keling men aytib qolaman shuni. Bo'ldi. Bu qo'shiqni juda ko'p ustoz san'atkorlarimiz ijro etishgan. Aynan hozirgi paytda ustoz san'atkorimiz Toyir aka Qo'ziyev tomonlaridan O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Toyir aka Qo'ziyev tomonlaridan ijro etilgan. Qo'shiqning nomi Soqinomai Sartikalon. Ana. Bobur Nazar. Ana, Tojivoy aka. Barakalla. Hakamimizga murojaat qilmoqchiman. Mana hozir qizlarimiz tovush parampampamning o'rniga dutordan foydalanishdi. Biz ham gitaradan foydalanaylik. Yo'g'e. Yani siz zo'rmisiz? Nima? Bizga imkoniyat yo'qmi? Faqat ayollarga imkoniyat berildi. Ha, ya. Ha, mayli. Mayli, Tojivoyga ruxsat bering. Mayli. Oxirgi taronamiz endi mana. Mayli. Lilalay. Lila lilay. Lilay. Lila lila. Lila lila lila. Lila lila lila. Lila lila. Shundim, Tojivoy aka, o'zingiz ruxsat berdingiz, o'zingiz topib javobini ayta qoling endi. Men javob bersam mayli. O'zingizga chiqdi. Operatsiya uy degan kino bor, shunda Yuriy Nikulin etgan, lekin ijrosida etilgan, o'zi hali Vitsin etiladi. Kechirasiz, nega aynan uy? Aziz tomoshabinlar, hozir o'yinimiz o'z nihoyasiga yetdi. Endi hakamlar hay'ati oxirgi so'zini aytishlari mumkin. Ikkita taraf ham menga yoqdi. Demak, do'stlik, do'stlik g'alaba qozondi desak ham bo'ladi. Xolis va haqqoniy qarorlar chiqargan hakamimizga alohida minnatdorchilik izhor etamiz. MTV каналының құрматлы мұхлислары, сіз өзіміздің милли телеканалда қандай теле дастурларыны тамаша қылышын естайсыз? Шырчай көрсатуыға қайсы қананда, яки актерны тәкліф етшіміз мүмкін? Бұ қақтығы фікер ва мұлақазаларыңызны 70-70 рақамыға SMS тарзыда, яки овозды хабар сұфатыда қам қолдыршы имкуаниеті кегесіз. Біз есі сұхбатымызны давам еттірамыз. Тожуай ке, Иззатиллани қайсы қананда білен дуэт ижра етшілеріні жүдейм істеген болардыңыз? Men endi ko'pincha o'zi birinchi qo'shig'ini ham baribir o'sha mana do'stim O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan san'atkor Rashid Xalikov qo'shig'i bilan boshladi. Shu bilan yana mani o'zimni istagim bu. Endi baribir o'zini istagi ham bo'ladi. Bolalarni baribir yoshlarni istagi boshqa, kattalarni istagi boshqa. Mana shu haqiqiy xonanda bilan ijrosida duet ustozimiz Rashid Xalikov bilan duet ijro etishni orzu qilasiz? Orzugi bor. Shunaqa. Nasib etsin deymiz albatta tez kunlarda. Insonlarda hurmat qiladigan xislatlaringiz. Kamtarinlik. Albatta samimiylik. To'g'ri so'zlik. Hayotdagi shioringiz? Hayotdagi shiorimiz hech qachon bizga ijoddan to'xtamaylik, bizni eshitishdan muxlislarimiz. Bu oilaviy shior. Shiorimiz. Tushunishim bo'yicha minnatdorchilik bildiramiz. Shukrlar oilasi lolasi. Juda ham mazmunli, qiziqarli suhbat bo'ldi. Kayfiyat uchun esa alohida tashakkur. Rahmat. Siz hozir ekran qarshisida o'tirgan muxlislarimizni oilalarida hamisha yaxshilik bo'lsin. Bizni eshitishdan charchashmasin, bizni ijod qilishdan charchamaylik. Minnatdorchilik bildiramiz. Siz ham ijoddan hech qachon charchamaydingiz. Shirchoy. Yorqin lahzalarga boy.
MTV каналда Шырчы ай дастуры давам етады. Біздің келдегі мехманымыз психотерапевт Гявхар Тешебаева. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Қош келіпсіз. Қадамыңызға хасанат. Бүгінгі көрсетуді сіз білен өсмір жастағы балалардың өтіш дәвірінде содыр болатын өзгерістер ва оның келіп шығыш себептерін өргенсек, не дейсіз? Базада келіседі ки, баламы жүдей ам характер ауыр, лекин қарасаңыз бала жүдей ам aslida xushchaqchaq uni ya'ni yanayam keng ochib berishga hech qanaqa imkoniyat yaratilmagan bo'ladi uyda. Ba'zida aytamanki, aynan muammo bolada emas, balki ota-onada va uning atrofidagilarida bo'lishi ham mumkin. To'g'ri, chunki bolani yetarlicha to'g'ri baholay olmasdan, ya'ni sharoitni to'liq baholay olmasdan bolani bitta qolipga solib qo'yishadi. Bu qolipdan sal chiqmoqchi bo'lsa bola ularga og'ir bo'lib tuyuladi. Ya'ni xarakteri og'irlashib ketyapti deb tushunishadi. Ya'ni ramkadan chiqib ketadi bola. Lekin demak bu bola yana ham ko'proq narsalarga qodir, yana ham imkoniyatlari keng, qobiliyati juda ham qaysidir yo'nalishlar bo'yicha ilg'or bo'lishi mumkin. Shu narsani ota-ona ba'zida tushunmay qoladi. Bizda mana ko'pincha aytishadi mana deviantni deydi, ya'ni normadan og'gan xulq bilan kelishganda aslida bolalari juda ham qobiliyatli, yashirin ichida qolib ketgan bo'ladi. Bu narsani yoshligidan boshlab rivojlantirib borish kerak-da. Demak, bolani xarakteri, ya'ni xulq-atvori ko'pincha 80% gendan, ya'ni ota-onadan o'tadi. Intellektdan, xuddi shu nimada ko'proq qiz bolaga otani intellekti va xulq-atvori o'tsa, o'g'il bolaga onani intellekti va xulq-atvori o'tadi. Ba'zida guvoh bo'lamizki, afsuski, nobaqbul farzandlar ham yetishib chiqadi. Uni qanday payqash mumkin bolalik yo'llarida? Noqmaqbul ishlarga moyillik ustunlik qilsa u baribir bir kun yuzaga chiqadi. Lekin shuni agar vaqtida biz payqab olsak, shu narsani to'g'ri yo'naltirib bersak bo'ladi. Masalan, kimdir internetga qaram bo'lib qoladi, kimdir chekishga, kimdir alkogolga. Agar shuni vaqtida bilib olib, biz uni ko'proq sportga yo'naltirsak yoki o'sha bola o'zi qiziqqan bironta mashg'ulotga biz uni to'liq yo'nalishini yo'naltirib bersak, bolada shu narsa bosiladi. Ko'proq ijobiy qirralar yuzaga chiqadi. Asosan bo'sh paytda bu narsa ko'proq sodir bo'ladi menimcha. Siz sanab o'tgan yomon illatlar. Bo'sh paytda ham, ya'ni nazoratsiz qolgan paytda bola ko'p narsa bolani tashkillashtirilmaganligidan kelib chiqadi. Tashkillashtirish nima degani? Bolani agar kelajakda omadli o'z kasbining ustasi, yoki o'sha bolani yoshligidan biror bir kundalik hayotini tashkillashtirib berish kerak. Rejalashtirib, demak, vaqti-vaqtiga kitob o'qish yoki biror bir o'yin o'ynash yoki qanaqadir fanlarga borib qiziqtirish. Lekin majburlash sport o'yinlariga. Bolalarimiz ikki xil bo'ladi. Introvert va ekstravert deyiladi. Introvert bu ko'proq o'zining xayoliy dunyosi bilan yashaydigan insonlar. Ikkinchisi ekstravert, ya'ni ular uchun ommaviy muloqotlar juda ham kerak. Mana bog'chada ham to unisi bilan, to bunisi bilan mehmonga borishga ham kim boradi desaman deb ko'tarib turadi. Ana ular bolalar ko'proq ekstravertlar bo'ladi. Shu narsani biz vaqtida payqab olsak, bu kelajakda bolani qaysidir kasbga yo'naltirishga juda ham yaxshi yordam beradi. Biz bolani kasbga yo'naltirishni qachon o'ylaymiz? Ota-ona ko'pincha kollej yoshi yaqinlashganda aytamiz. Maktab bitirgandan endi kim bo'ladi bu deb sekin. Keling, ayni daqiqalarda bir necha savollar bilan siz Shirchoy dasturining boshlovchilariga murojaat etasiz va kichik bir test o'tkazamiz. Savol berishdan oldin yuqorida aytib o'tgandek fiziognostika degan diagnostika usuli bor. Agar ruxsat bersangiz, men hali savol bermay turib, sizning xarakteringizni ozgina gapiraman. Oho, dunyo tayyormisiz? Tayyormas, shuncha chiqdi hozir. Boshlang Go'har opa. Men tayyorman, ketdik. Dilniyozda xarakter xususiyatlari boshlagan ishlarni oxirigacha yetkazish, perfeksionist xususiyati, ya'ni juda ham ko'p o'ziga talab qo'yib yuborasiz. Masalan, buni masalan qoshingizga, ko'zingizga, burningizning qirralariga qarab buni aniqlash mumkin. Quloqning qirrasiga qarab ham intellektual salohiyatlarini ham aniqlab bersa bo'ladi. Bu endi mayli sir bo'lib qo'ya qolsin. Bu ham sizda yuqori darajada, ya'ni qanchalik ko'p o'rgangan saringiz sizda bu narsa oshib boradi. Lekin bitta maslahat bergan bo'lardim. O'zingizga bo'lgan talabni yuqori qo'ymang juda ham. Chunki mukammal narsani o'zi yo'q. Agar inson o'ziga kamroq talab qo'ysa, to'g'ri, biz hammamiz mukammallikka erishamiz. Lekin mana shu perfeksionizm insonni biroz tushkunlikka tushirib qo'yadi. Qaysidir joyda o'xshamasa, qaysidir joyda sizni kayfiyatingiz ta'sir qilishi mumkin. Shuning uchun o'zingizga bo'lgan yuqori kritika, ya'ni tanqidni yuqori qo'yib yubormang.
Tushunali. Sizga lekin to'g'ri topdingiz. Qoyil. Qoyil qoldingizmi? Juda. Ana endi meni navbatim. Qani? Sizda shunaqa xarakterizda xususiyat borki, siz tez o'chib, tez yonasiz. Ichingizda bo'layotgan g'alayonlarni ko'pincha ko'rsatmasdan bu narsani o'zingiz ichingizda yopishga harakat qilasiz. Bu narsa sizning xarakteringizga xos bo'lgan xususiyat. Lekin men maslahat berardimki, shu g'azab deymiz. Bu hammada bor, jahl. Bu narsani chiqarib turish kerak. Faqat shuni to'g'ri chiqarishni bilish kerak. Ya'ni biz ko'pincha o'zimizdan yosh bo'lgan bolalarimizga yoki o'zimizdan sal haddi sig'gan, demoqchi. Haddi sig'gan insonlarimizga ko'rsatib qo'yamiz ko'pincha jahlimizni. Juda to'g'ri ta'kidlab o'tdilar. Tez yonib, tez o'chish haqida bosiqlik bilan qabul qilaman va uni tez unutaman. Agar bu narsa sizning hayotingizda xalaqit bermasa, bu juda ham yaxshi. Lekin bu jahlni ham biz vaqtida chiqarib turishimiz kerak. Men yozga chiqaraman. Ikkita usul texnikadan shu yerda aytib o'taman. Ana qahr kelganda biz aytamiz, jahl kelganda aql qochadi. Lekin uzr, g'azabimni bosyapman deydi-ku multfilmda. Ko'rsatib, ya'ni kimningdir dilini og'ritish usuli bilan emas. Aynan jahl chiqqanda ikkita qo'l kaftini shunaqangi qattiq qisish mumkinki, agar xohlasangiz ham suhbatingizga buni ko'rsatmasdan. Keyin yana bitta usuli bor. O'sha sizga qarata negativ emotsiyalar bag'ishlayotgan insonni qanaqadir qobiq ichida deb tasavvur qilishingiz mumkin. O'sha xuddiki sizdan undan ovozi sizgacha yetib kelmayapti. Sizni o'zingizni himoya qobig'ingiz bor. Insonlarni biz ko'pincha gap so'ziga qarab baholab qo'yamiz-da, lekin aslida uni qilmishlari, uni kimligi to'g'risida gapiradi. To'ppa-to'g'ri. Juda ham shirin gapirgan insonlar hammasi ham yaxshi bo'lavermaydi ko'pincha. Yoki juda ham jahldor, qahr-g'azabli ko'ringan insonlar qalbi juda ham pok, juda ham to'g'ri so'z, tashqi ko'rinishga ham qarash kerak, lekin ko'proq insonni harakatlariga qarab baholasak biz adashmagan bo'lamiz. Tashrif uchun, qiziqarli ma'lumotlar uchun yana bir bora minnatdorchilik bildiramiz. Shirchoy dasturida xush ko'rdik. Eslatib o'tamiz, galdagi mehmonimiz o'z kasbining mohiri, psixoterapevt Gavhar Teshaboyeva bo'ldilar. Hurmatli teletomoshabinlar, Lajzaxon, bilasizmi, bugun ko'rsatuvimizdagi suhbatdan keyin ayniqsa Shukurovlar oilasidagi muhit, qolaversa jarayon, aynan mutaxassisimiz tomonidan ta'kidlab o'tilgan fikrlarga to'liq hamohang keldi menimcha. Dunyoz, bilasizmi, men qanday qarorga keldim? Xo'sh. Bugunoq farzandlarimni jajji qo'llaridan tutib, ularni kutubxona tomon olib bormoqchiman va albatta aziz muxlislar, sizga ham shuni tavsiya etaman. Zero ulardagi qobiliyatni vaqtida anglab yetsangiz, ertaga albatta amaliy ifodasi, ya'ni samarasini ko'rasiz. Bu Shirchoy dasturi edi. O'zimizning milliyda. Qo'shguncha xayr. Salomat bo'linglar.